Nafaqat karantin qoidalariga bo'ysunish, balki joriy etilgan tartiblarga amal qilish insonlarning o'zi uchun kerakligini navbatdagi xabar ham tasdiqlaydi. Fotosuratga e'tiboringizni qaratishni so'ragan bo'lardik. Farg'ona shahrida Matiz avtomobili haydovchisi beton plitaga borib urilgan voqea joyida halok bo'lgan. Ushbu haydovchining yoshi nechida ekani ma'lum qilinmagan, lekin mana shu xabarni o'qiboq, rasmni ko'rib nimaga endi har doim haydovchi boshqaruvni yo'qotib qayergadir borib urilishi kerak? Balki beton plitalar noto'g'ri qo'yilgandir degan savol tug'ildi menda. Muxbirimizga ushbu savol bilan murojaat qildim, tezda o'rgandi Vohidjon, bu farg'onalik muxbirimiz. Aslida vaziyat qanday bo'lgandi? Avtohalokatga kim sabab? Ulangan oilali yosh yigitning keng yo'lda beton plitaga urilib vafot etgani achinarli rostdan. Barcha holatlarda haydovchining aybi bilan degan xulosaga shoshadi inson. Xo'sh, tunda beton ko'rinmagandir. Kim yo'l bo'yiga nur qaytargichlarsiz beton taxlagan? Savollar qurshovida Farg'ona shahar chetida Yo'ldosh ko'chasiga yetdik. Vaziyatni shu yerdagi guvohlar, xususan beton plitalar ishlab chiqarish zavodi rahbari izohlab berdi. Mana shu yerdan o'tib ketgan avtomashina mana ko'rilyapti. Zavod kameralarga tushib qolgan mana o'tib ketdi. Turdan keyin sizlar ko'rishingiz mumkin. Mana kunduzi yurishni qarab turasiz. Shu o'sha yurgan, ko'p yurgan o'sha kun. Zavod rahbaridan iltimos qildik, ular bizga ko'mak berdi va o'sha kundagi harakatni ko'rsatib berdi. Ana o'sha harakatdan keyin to'g'ri borib betonga urilgan Matiz. Hozir urilgan joyini birga kuzatamiz. Keyin mashina oldi kelib turgan. Turgan paytda shopir mana o'rtaga tushgan. Shopir mana shu demakki zardivid mayda turuvdi. Balon ishqalanib kelganda bu nimagadir burilganmi bu? Bu mashina aylanib kelgan. Aylanib kelgan. Bu uxlab qolgan siz, uxlab qolgan bola emas. Hushyor, o'ta ketgan hushyor bola edi, zo'r bola edi. Lekin shu tezligi buni edi. Tez yurdi. 10 kun padrat nima turganda faqat tezlik kuchli edi. Aynan o'sha mashinani baka o'yimi bu? Aynan o'sha mashina baka o'yimi. Mana shunga qolgan. Mana taxminan yuragi uni qisib qolgan. Hatto bu hech nima yo'q. Biroq orqasidan qulab kelmagan ham, biroq uni so'kmagan ham yo'ldan chiqmagan. Mana znaklar qo'yilgan. Bu mollardan to'sib qo'yib kelib, zo'ravonchilik nima yo'lda bu ketsa, ochib to'palan qilishadi bular. Bizda qo'limizdagi xavfsizligimizni qildik, lekin bular quloq solmadi. Aynan avariyaga uchragan fuqaro bu mahallaga begona bo'lmagan, mana shu yerda yashagan Vohidjon G'aniyev, Inomjon Usmonov, Markaziy studiya uchun maxsus Farg'ona viloyati.